Assalomu alaykum aziz do'stlar, anchadan beri yangi videolar chiqmayapti deb zerikib qolgan bu siyliklarga. Mana yangi videoni ko'ringlar sizlar uchun. Ya kelim bo'lar. Azum Rasha, hali beri zavi ulamaysan. Oldin okeyni uylantiramiz. Xo'p, mayli. Yana 5ga 1 uzoq davom etadigan o'xshayapti. Xuddi har doimgidek. Ko'p bo'ldi. Qani, mo'ljalga ol. Ammalada sug'ona qizim o'zim. Gelin mi gunoh qildim dada, yosh bola emasman ku dada. Dada ongacha meni kamsitasiz, to'xtang, iltimos ketmang dada. Dada! Ye onasini emsin hammasi dada! Oling dada! Voylar! Chiqay! O'ldirlar yana! Yo. Sen bu tanıma kovasın, asbab var mısın? Yok, siz varsınız ki. Ben asbab olmaz ben. Var, başımı katırmayın. Korkunçlu hiç gördüm. Ben çorunu yemez mi? Benim galiba uymaz mı? Özüm halkı laman. Ko'p ko'rdingmi? 14625 ta. Necha marta yutdi? Bir marta. Qalaysan o'g'lim? Ye. Hali siz ham meni odam bo'lasiz. O'zimizning qo'y yog'i. Bo'yningizga sursangiz, uni baqvat qiladi. Akajon, meni kechiring. Men narozi bo'ling. Berkitib qo'ygan pullaringizni hammasini ishlatib qo'yganman. Men narozi bo'ling, iltimos. Hali yaxshi ko'rgan qizingizni ham boshlagan turib yurgan bo'laman men bo'laman. Men kechiring. Sizga juda ham ko'p yomonliklar qildim, iltimos. Kechirasiz. Ko'zim achib ketdi. Qamchiq. Nima? Qamchiq devoni bor, u shahrda gapiradi. Ya qo'yil, men buni jangchi desa bo'ladi. Qo'lga tushganini yeb qo'ysa kerak. Bu itdan tarqagan nenasini ko'rsatib qo'yaman. Yiqilganni yer ko'tarar deyishadi. Yiqilgan kurashga to'ymas. Agar sen qiz bola bo'lganingda boru. Qanjiq. Uzr, men jinniman. Menga qara,
Toshkentga kelib olib birikdi gapdan o'rga olasiz dedi. Men Toshkentliman deysizlar. Keyin Rossiyaga borib ko'cha supurib to'rnilik qilasan dedi. Endi men rusman deysizlar. To'g'ri. To'g'ri tot. Gapiga qo'shilaman. Sen nomard Qashqadaryoliman, Qashqadaryoliman deb aldab nima qilasan? O'zi shundoqam birorta o'ris qomadi Rossiyada. Oxirgi marta birovga ishonib ko'zimdan ayrilganman. Ammo shuvoyim o'zim o'ynagin keldim, shirin toyim o'zim. Ay, ko'zim, shilvolding ko'z. Nima qilmadim? Bu narsa nima bo'lish kerak? Teach me tiger how to kiss you. Wa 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 wa. Qoyil. Bu qo'ldan shapaloq yegan. Mana bu dunyodagi eng achchiq sousni qo'shsak, tayyor mana. Nima, shirin chiqmayaptimi? O'zbekiston terma jamoasi jahon chempioni bo'ladi endi. Bu gapchi sendan kattalar ham ekan. Mana bu shahar hokimining yangi qarori. Endi bugundan boshlab qasoskorlar tekinga ishlaydi va qilgan ishlari uchun pul to'lanmaydi. Xullas, qistir-qistirgan tushgan pullar ham davlatga qarashli endi. Xo'sh, bu kinoda sen qatnashmaydigan bo'lding. Shuning uchun o'qishing foydasi yo'q. Xo'p.